بسم الله الرحمن الرحيم. الحكم بغير ما أنزل الله موضوعًا. الله'ın sözü tafsirini okutkendik. لا يتخذ بعضنا ولا يتخذ بعضنا بعض أربابا من دون الله. Bazımız bazımızını Allah'ını koyup Rab kılıp olmayalık degen söz. Şunu tafsirde İmam Kurtubi aytadılar. Bazımız kendi kılıp bazımız Rab kılarken biz ise ergashib ketavermaylik bir narsani halol desa deyapti yoki bir narsani harom deganda unga ergashib ketavermaylik, illo qachon Alloh shuni halol qilgan bo'lsagina ergashaylik. Bu xuddi mana bu oyatga o'xshaydi deyapti. Ittahadu ahbarahum va ruhbanahum arbaba min dunillah. Doim shu ikkita oyat birga kelyapti-yu, Allohni qo'yib ular o'zlarini olimlari, rohiblarini shu yaratgan qilib oldi ular. Ya'ni yuqoridagi oyat bilan bir xil, ba'zimiz ba'zimizni Allohni qo'yib yaratgan qilib olmaylik, iloh qilib olmaylik deganda. Bu qanday bo'lar ekan? Bir narsani halol qilib ketish yoki harom qilib ketish bilan. Buni ma'nosi ularni, ya'ni o'zlarini olimlarini Rob taolo o'rniga manzilatga qo'yib qo'yishgan deb. Ularni harom qilishligini ham qabul qilishurishligida yoki halol qilishligida Allohni o'rniga qo'yib qo'yishgan. Alloh harom qilmagan yoki Alloh halol qilmagan narsalarda shu halol harom qilib ergashib ketaverishadi deyapti. Qostaloni aytadi. Imom Buxoriyga qilgan sharhida Qostaloni aytadiki, payg'ambarimiz maktublarni sharhlagan, Hiroqliga jo'natganlar u maktub. Aslim, taslam, islomga kirgin, salomat qolasan. Shu Hiroqliga maktub jo'natganda shu Rasulullohning hadislarini sharhlaydi Qostaloni. Shunda mana bu oyatni zikr qilganlar Rasululloh sallam. Ya'ni haliga Hiroqliga yozgan maktubda shu oyat bo'lgan. Ayting, ey ahli kitoblar, kelinglar o'tamizda barobar bo'lgan kalimaga degan oyat kelgan. O'sha oyatda ana va la yattakhidu ba'duna ba'dun arbaba min dunillahi degan joyi ham bor. Ba'zimiz ba'zimizni qo'yib shu iloh qilib olmaylik degan. Haqiqatan Hiroqil u zamondagi odamlar shunaqa edi-da. Ular ham o'zlaricha Alloh dinini tark qilib qonun tuzgan. Shuning uchun aytayaptiki, fala naqulu Uzayr ibn Alloh, Uzayr Allohning o'g'li demaylik. Yahudlar shuna deydi-da. Yoki Masih Allohni o'g'li demaylik, nasroniylar shunday deydi. Va ahborlarga itoat qilib ketavermaylik deyapti mana. Wala nuti al ahbaro. Ahbor kim? O'sha yahudlarni olimlari ya'ni. Ahborlarga itoat qilib ketavermaylik ular paydo qilgan harom halollarida. Bimahdasu min at tahrim va tahlil deyapti. Chunki ularning barchasi bizdan, ya'ni o'zimizga o'xshagan odamlar. Ya'ni kullu minhum ba'duna. Bizga o'xshagan odam ular ham deb sharhlayapti mana. Shuning uchun ham hozirgi kunda kelib turib Qur'on sunnatga teskari bir olimni fatvosini ha bu ham bizga o'xshagan odamda desangiz, odamlar bir sizga ajablanib bir ularni sen yerga urayapsan deganday qilib qaraydi-yu. Holbuki mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham xuddi shunday deganlar. Ya'ni olimlar, rohiblar ular ham bizga o'xshagan odam. Ba'zimiz ba'zimizdan qo'yib ularni afzal qilib harom halolaga ergashib ketavermaylik deyapti. So'ngra Adi ibn Hotimni hadisini yana shunga istishhod qilib keltirgan, ya'ni dalil qilib. Yana qo'shimcha dalil qilib. Adi ibn Hotimni hadisi qaysi? Haligi ittahadu ahbarahum ruhbanahum oyatini tafsirda keldi-yu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga bordi. Ya Rasululloh, ular sig'inmasdi dedi. Rasululloh nima dedilar? Yo'q, shu halolni harom qilardi, haromni halol qilardi, ana shu dedilar. Xuddi shu hadisni ham shu ma'noda deb keltiryapti mana. Hop. Alusi aytadi. Mana shu oyat tafsirida. Ba'zimiz ba'zimizga Allohning ma'siyatida itoat qilib ketavermaylik deyapti. Shu itoat qilib ketaversak nima bo'lar ekan? Yaratgan bilan barobar qilib qo'ygan bo'lar ekan deyapti. So'ngra Termiziy rivoyatini keltirdi. Shuni Adidi hadisini Termiziy Hasan deganligini. Ya'ni Termiziy rivoyati Adidi hadisi degani, ya'ni yuqoridagi hadis. Adi ibn Hotimning qissasi bor-ku, yuqorida aytganimiz. Demak, ikkita oyat dalolati. Qaysi ikkita oyat bu? Oli Imron oyati bilan Tavba surasining oyatlarining dalolati bitta ekan. Qaysi bular? Haligi ittahadu ahbarahum va ruhbanahum oyati bilan la yattakhidu ba'duna ba'dan arbaba min dunillah oyat. Ikkita oyatning dalolati bir xil. Ya'ni nima u? Uki deyapti. Bu anna ittihozal arbab innama kana fi ittiba'il ahbari va ruhban. Ularni yaratganga teng qilib olish qanday bo'lardi? Sajda qilish bilan emas ularga. Olimlari, rohiblariga halol qilsa, harom qilsa ergashib ketaverish bilan bo'ladi deyapti. Bidat qilib harom qilsa, halol qilsa. Allohni dinini qo'yib,
o'zicha bidat qilib chiqargan narsasiga ergashib ketish bilan ana shularni yaratganga barobar qilib qo'yish bo'lardi. Hop, salaf solihlar mana shunga ishora qildi mana. Ibodatni ular rohibga qilmasdi dedi, to'g'ri. Ya'ni olimga borib sajda qilib, olimga borib namoz o'qimasdi masalan deb. Ularga sajda qilmasdi yoki ularga namoz o'qimasdi deb. U nima bilan bo'lardi? Ularga itoat qilib ketish bilan bo'lardi deb. Allohni qo'ydi. Yahudlar ham, nasoniylar ham. Mana Adi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga xuddi shunday dedi. Ya Rasululloh, sig'inmasdi ular olim rohiblarga sajda qilib namoz o'qib dedi. Rasululloh aytdilarki, to'g'ri dedilar, lekin itoat qilardi. Shuning uchun ham Ibn Hazm shu e'tirozni keltirgan ekan. Ya'ni e'tiroz degani ba'zilar e'tiroz bildiradi-yu, kim senga sig'inyapti unga deydi. Kim senga sajda qilyapti bor olimga deydi. Kim senga olimni yaratganimsan deyapti deydi. Ana shu e'tirozki mana. Shu e'tirozni Ibn Hazm keltirib shunga javob qilgan ekan. Agar kishi aytsaki, qanday qilib yahudlar, nasoniylarni ular Allohni qo'yib rob qilib oldi. Ular buni inkor qilganki o'zlari. Yani biz unday qilmaganmiz deb turib oladi. Shuning uchun mana shu bir nuqtani tushuningki, biz unday qilganimiz yo'q degani bilan ish bitmaydi. Balki uni o'sha haqiqatda Allohni hukmini qo'yib hukmiga itoat qilib ketyaptimi yo'qmi, shunga qarab hal qilinadi. Qulni aytyaptiki, "Obillahi tawfiq, biz shunga javob beramiz." Ya'ni biz sajda qilganimiz yo'qki olimlarga desa, shunga javob beramiz deyapti. Inna tasmiyati lillah azza va jalla. Bu nomlash Alloh azza va jallaniki. Ya'ni Alloh shunday deb nomladi. Hop. Yahudlar, nasroniylar ular o'zlarining olimlari, rohiblari nimani harom qilsa harom qilib ketaverishardi. Nimani halol qilishsa halol qilib ketaverishardi. Ana shu to'ppa to'g'ri rububiyat ularga degani. Ya'ni nima degani? Shu sig'inish degani. Va ularga to'ppa to'g'ri sig'inish ibodat qilish degani. Qoddan ubiha ular ana shuni din tutishdi mana. Ana shu narsani Alloh taolo shu amalni nomladi, Allohni qo'yib, Allohni ibodatini qo'yib ularni rob qilish deb nomladi. Tasmiya Allohniki degani shu. Alloh shuni shunday deb nomladi. Alloh shuni ibodat qilish deb nomladi. Biz nas ya'ni. Ana shu shirk, hech qanday ixtilof yo'q bunda deyapti. Ya'ni nima u shirk? Allohning ahkomini qo'yib, rohib olimlarning ahkomiga ergashib ketishlik deyapti. Mana bu Ibn Hazmning Fisol kitobidan keltirilgan. Ana shu Ibn Hazm zikr qilgan narsani Ibn Kasir ham zikr qilgan. Allohning mana bu so'zining tafsirida. Ya'ni Alloh oyat tushirdi buni qarang. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullohi alayh va innahu la fisq. Allohning ismi zikr qilinmasdan so'yilmagan narsalarni yemanglar. Demak, Allohning ismi zikr qilinmagandan marot nima? Bismillah deyilmagan. Bismillah deyilmasdan so'yilgan narsalarni yemanglar deyapti mana. Wala ta'kulu mimma degani, ya'ni hayvonlardan iborat narsalarda unga Allohning ismi atab bismillah deyilmagan bo'lsa undan yemanglar. Bu fisqdir. Fisq degani ya'ni harom. Biz usul fiqhda o'tganmiz-ku, Qur'on sunnatda ba'zi narsalarni fisq deb kelsa nimaligini bildiradi? Haromligini bildiradi. Demak, Allohning nomi bismillah deyilmagani harom. Endi albatta shaytonlar deydi. Oyatda aytayapti. O'zlarining oshnalariga vahiy qilishadi sizlar bilan tortishish uchun. Agar ularga itoat qilib ketsanglar shunda, ya'ni sizlar bilan tortishayotgan mushriklarga, sizlar ham mushrik bo'lasizlar deyapti. Mushriklarga itoat qilib ketsanglar. Buni hop, nimasi sababi nuzulini hozir keltiradi. Oyat nima haqida kelyapti? Hop, buni kasir aytadilar. Uzun kalomdan keyin aytadilar bu oyat tafsirida, sababi nuzulida sunanlarda rivoyat qilingan. Al-Marwi sunan, Tirmiziy, Abu Davud, Ibn Moja va boshqalar Ibn Abbosdan sahih isnod bilan rivoyat qilgan. Mushriklar e'tiroz bildirishgan o'zlaricha. Musulmonlarga o'limtigni yeyish haromligiga e'tiroz bildirishgan. Musulmonlar o'limtigni yeyish harommi? O'limtigni yeyish harom. Ular payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga aytishganki, e'tiroz bildirib, hop, o'zimiz o'ldirgan narsamizni yeymiz-da, Alloh o'ldirganini yemaymizmi deyishgan. Ya'ni hayvonni so'ysak, kim o'ldiryapti uni? Biz. Hop, lekin hayvon o'zi o'lib qolsa, uni kim o'ldiryapti? Alloh. Alloh o'ldiryapti. Ular aytganki, sen Allohdan da tozamisan degan. Nega desa, o'zing suyganing toza bo'lib qolar ekanda, bismillah so'ysang, Alloh o'ldirganing esa nima? Harom bo'lib qolar ekan, deyapti. Ana shunaqangi haliga e'tirozdi, Alloh nima deb nomlayapti? Shaytonlar vahiy qiladi o'zlarining oshnalariga. Haligi yo'q joydan chiqib kelib chiqqan fikrda bu. Haligi dalilga nima bilan qarshi chiqish deyiladi ana shu? Qiyos bilan, o'zicha aql bilan qarshi chiqish deyiladi-da, ya'ni. Hop, shunaqa qilib ana shubha tashlashdi. Ana Alloh aytayaptiki, shaytonlar o'zlarining oshnalariga vahiy qiladi sizlarga tortishish uchun. Ana tortishyaptiki musulmonlar kelib hozir. Hop, bir voyatda kelgan ta'kulu ma zabahta biyadik va la ta'kulu mimma zabaha Alloh. Yoki ma zabaha Alloh.
o'z qo'ling bilan so'yganingni yeysanda Alloh so'ygan demaysanmi degan. Alloh so'ygan deb nima nazar tutyapti, lekin o'zi o'lib qolgan hayvonni ya'ni. Ana shunaqa qilib shubha tashlagan. Ibn Kasir aytganki, shunda Alloh taolo aytdiki, agar mushriklarni shu e'tiroziga itoat qilib ketsanglar, sizlar ham albatta mushriktirsizlar degan. Ana shu mushriklarning haligi shubhasiga to'g'ri-da. Ularning gapida ham jon bor-da deb ba'zi haligi farosatlilar o'zlaricha qo'shtirdan ochdagi farosatlilarda aqli ergashib ketishadi-ku ya'ni. Hop, aslida u hayvonni o'zi o'lib qolganda haromligini hozirgi kunda masalan tabobatda isbotlab turibdi. Ichiga qon biqsib dimiqib qolib najosatga aylanib qoladi. Bir tuda najosatga ichida qon tiqilib qolib ya'ni. Hop, va in atatumuhum innakum lamushrikun deyapti. Bitta masalan shu masalada hattoki mushriklarga to'at qilib ketsanglar, mana bu haromni halol qilishmi? Aql nazar bilan ana shuni mushrik bo'lasizlar deyapti. Qanday desa, haysu chunki sizlar burilib ketdinglar Allohning amridan. Sizlarga qilib bergan amrdan, shariatdan burilib ketdinglar boshqaning so'ziga deyapti. Bitta shu hukmda ham. Faqaddamtum alayhi ghayrahu, Allohga boshqasini muqaddam qo'ydinglar. Qaddamtum alayhi ala Alloh ya'ni. Yoki Allohning shariatiga boshqasini ustun qo'ydinglar. Ana shu shirk deyapti. Ibn Kasir aytayapti bular. Alloh aytgan mana yana Ibn Kasir ham xuddi shu oyat keltirayapti. Ittahozu ahbarohum va ruhbanohum arbaba min dunillahi oyati. Ibn Kasir ham xuddi shundaylik qiladi. Demak, ulamolar ittifoq qilganda mana qarang. Hammasi ittifoq qilganki, shu oyat kim haqida tushgan? Haromni halol qiladigan olimlarga itoat qilib ketish haqida tushgan. Endi bu narsani e'tibor qilishimiz kerak. Hali bu yerda u oligi olimlar, halol qilib bergan olimlar yoki rohiblar haqida gapirilayotgani yo'q. Ergashib ketuvchilar haqida gapirilyapti. Ularni qo'yinglar. O'zi qilib berganlar bor-ku yani. Ularda hukmi boshqa narsa. Lekin hali o'sha qilib berganda ergashib ketuvchilar haqida gapirilyapti yani. Ko'rkuroni muqallidlar haqida yani. Sunna zakara hadisi Ali ibn Hatim. Sura Ibn Kasir ham yana nimani zikr qilgan? Ali ibn Hatim hadisini zikr qilgan. Yana xuddi shu narsalar mana. Demak, mana 3 ta oyat bo'ldi qarang nima. Ali Imron oyati, An'om oyati, Tavba oyati mana. Uchala oyat, uchalasi ham bir xil ma'noni ifoda qilyapti. Boshqa oyatlar ham bor bunga yana. Qur'onda kelgan oyatlar ba'zini tafsir qilyapti. Hammasi nima ma'no chiqyapti? Shu haromni halollash, olim rohibga ergashib, shirk bo'ladi deydi mana. وَمِنْ سَمَّ فَلَا نَعْجَبْ إِذَا جَاءَتْ عِبَارَاتُ الْعُلَمَا قَوِيَّةً فِي هَذَا الْبَابِ Şunun için hem deyip, مِنْ سَمَّ deyip, yani şunun için hem. Hiç aceblenmemiz biz, ulamalarda ibaraları kuvvetli bu kişi şu babda. Yani hiç tane ihtilaf sikili yaptı ki bana. Çünkü bu hatarlı bir babda yaptı, şirke kirkete yaptı, Allah'ın müstahane. وَنَنْقُلُ مَا قَالَهُ بَعْضُ مَا قَالَهُ الْعُلَمَا فِي هَذَا الْمَوْضُ Bana şu mevzuda bazı ulamalar etkin yaptı, yani nakil kılamız biz. Mana shunda hukmni bayon qilishlik uchun shu ikkita oyat dalolatidan istinbot qilingan hukmni. Ya'ni shu ikkita oyat dalolatidan yana ikkita oyat emas, uchta oyat yani, oyatlar. Shu oyatlar dalolatidan natija olishlik uchun deyapti. Shinqiti aytadi. Nihoyatda ochiq, yorqin kalomida aytadiki, tushunarlik so'z mana. Wa min hadiyil Qur'ani lillati hiya aqwam bayanuhu anna kulla man ittaba'a tashri'an ghayra tashri'i alladhi ja'a bihi sayyidu waladi adam muhammad ibn abdullah sallallahu alayhi wa sallam fattiba'uhu lidhalika at-tashri'i al-mukhalif kufrun bawahun mukhrijun 'anil millati al-islamiyya shin qitiyati yapti qur'on hidoyatidan yo'llaridan biri shuki mana shunday eng to'g'ri bo'lgan yo'l bu bayon mana hi aqwam bayanuhu har qanday kishi muhammad sallallohu alayhi wa sallam olib kelgan shariatdan boshqa shariatga ergashsa deyapti Muhammad ibn Abdullah kelgan shariatdan boshqa shariatga ergashsa, o'sha tashriiga ergashish muxolif shariatga, ya'ni kufr bawah bo'ladi. Yani, ochiq kufr bo'ladi deyapti. Yani. Islom millatdan chiqarib yuboradigan ochiq kufr bo'ladi. Mana bu Qur'onning voziq dalolatidan deyapti. Nega qayerdan olding bu gapni desa, lima qala al-kuffar li nabiy sollallohu alayhi vasallam. Mana, chunki kofirlar shunday degan payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga. Ash-shatu tusbihu maytatan man qatalaha. Yuqorida gapni keltiryapti. Qo'y mana o'lib qoladi. Kim o'ldirgan shuni deyapti. Mushuklar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga. Aytishdiki, ha, Alloh o'ldirgan. O'lib qolgan qo'yni. Shunda ular aytishdiki, ha, unda sizlar o'z qo'llaring bilan so'yganlaring halolda. Alloh o'z qo'li bilan Karim qo'li bilan o'ldirgani yoki so'ygani harom bo'lib qolar ekan sizlar. Harom deysizlarmi shuni dedi. Shunda sizlar o'zlaringcha o'zlaringni Allohdan yaxshi deyapsizlar ekanda, deyapti mana. Hozir ham shunaqa deydi-ku. Masalan, bir bid'atni inkor qilsangiz Haligi masalan mavlud yo'q desangiz, sen Rasulullohni yomon ko'rar ekansan-da deydi. Xohlamayapsan mavludni deydi masalan. Shunaqa gapni chiqaradi-da endi. Haligi gapni orqasidan bir nima bir baloni kalib chiqaradi. Ular shunaqa deyapti, sizlar Allohni yomon ko'rar ekansizlar-da. Alloh suysa o'ldirsa harom ekanda, o'zlaringni suysa halol ekan. Alloh ular haqida shu oyat tushirdi mana.
yemeyler dedi. Allah'ın ismi zikir kılmayan, kuyulmayan nesilerdi. Ve o haramdır. Elbette şeytanlar olar, şuna kıl avlıyorlar ki vahiy kılardı. Sizler bilen telaşış için, eğer etuat kıyısıyla sizler olar ki elbette müşriktir sizler diyen. İnnekum le müşrikun. Tavkit bilen kiliyat. Ben çünkü asaslanıyor. Halde şınkıyeti hazırlama diyepti. Şul muhric anil mille buladı diyepti. Çünkü Allah Ta'ala innekum de takitlep ki yani lam bilen takitlep. Bunu lamul muvatta lil qasam deyiler. Yani takide qasam var bunu. Qasam ki elbette sizler müşrik bulasılar diyen. Hop. Ve innekum le müşrikun diyen de fa hazb bugen. Fa hazb bugen. Bu delil ki mahzuf qasam varlığı ki takdir edin onu. Hazb bugen qasam var. Hop. Bu ne diyen? Fa kaydan hazb bugen. Yani aslında Arap tili de, İrab'da şartını cevabı da ne kiriş gerek? Fa kiriş gerek. Doğru mu? O zaman bir de in şart mı? Eğer de yaptı bana. Şunun cevabı gelme kiriş gerek idi. Fa kiriş gerek idi. Fa müşrikun buluş gerek de mesela. Fa entum müşrikun buluş gerek idi mesela yani. Fa entum müşrikun buluş gerek idi. Şu fa kırgen yok o doğru mu? Fa ne bugün hazı bir de hazb bugün. Takdirde yani. Yani şu hazb bugünlüğü dalalet kıladı ki mahzufta takdirde kasem varlığı gibi. Yani şart cümlenin cevabı ki kiriş gereği bulgen fa hazb bugünlüğü takdirde kasem varlığı dalalet kıladı. Takdirde. Yani fa innekum vallahi müşrikun degan qoladi yani. Allohga qasamki sizlar müşriksizlar degan gap chiqib qoladi yani. Ala haddi qawlihi fil xulosa. Xulosada aytgan so'ziga ko'ra. Xulosa bu haligi baytda u nahuda tuzilgan. Bayt xuddiki mana Alfiyat ibn Malik bayti bor-u. Ajrumiya baytlari. O'shanaqa bir nahuda shu keltirganda bu yerda mana. Wahzaf lada ijtimai shartin va qasamin javoba ma akhrata fa huwa multazim. Lekin multazam degan bu. Ya'ni aytayaptiki, shart bilan qasam jamlanib qolgan paytda hazb qilgin javobdi deyapti, keyin keltirganingda deyapti. Ana shu lozim bo'ladi deyapti. Ya'ni haligi fonni hazb qilish kerak demoqchi. Hozir bu yerda mana shart bilan qasam jamlandimi? In bilanda vallohi degan gap jamlandi dedik-ku. Ana shunda lom turibdi-ku mana lam ushrikun deganda. O'sha lom qasamga dalolat qiladi-da ya'ni. Shunda nimani hazb qilyapti? Shu kechiktirgan javobini, ya'ni fonni. Shu javob shartga kirish kerak bo'lgan nimani? Fonni hazb qilgin deyapti mana. Ya'ni idza law kanat al jumla javoban li shart laqtaronat bil fa deyapti mana. Agar jumla shartga javob bo'lsa fa qo'shilish kerak aslida. Hop, mana bu ham xulosadagi so'ziga ko'ra, haddi degani shu ta'rifga ko'ra. So'z xulosadagi o'sha kitobda aytgan mana waqrun bi fa in hatman javoban law ju'il shartan li an li in aw ghayriha lam yanjai. Aytayaptiki fa'ni qat'iy bog'lashing kerak javob qilib deyapti. Fa'ni agar nimaga shartga da ya'ni shartga javobga nima qilishing kerak? Fa'ni bog'lashing kerak. Lekin agar shart qilingan in bilan bo'lsa deyapti, li in bilan. In bilan shart qilingan yoki boshqa bilan shart qilingan bo'lsa unday bo'lmaydi deyapti. Ya'ni nima? Fa qo'shilmaydi deyapti. Ya'ni hazb bo'ladi deyapti-da ya'ni. Qisqasi bu yerda hozir nimani tushuntirmoqchi bo'lyapti? Bu yerda nahvga ko'p kirishlik hojat yo'q, tushunarli mavzu. Ya'ni nima? Agar sizlar ularga itoat qilsanglar, albatta mushrik bo'lasizlar degan gapni ta'kidlamoqchi bo'lyapti-ki, bu yerda qasam ham bor demoqchi bo'lyapti. Alloh qasam ichyapti, qasamki sizlar mushrik bo'lasizlar deydi. Hop, fa hada qasamu minallohi jalla va ala. Alloh azza va jalla shunda qasam ichdi. Ana bu kim shaytonlarga ergashib ketsa, o'lim tegdi halol deganligida. Bitta bir masalada bu oddiy, aynan shunda emas, ya'ni u mushrik bo'lib qoladi deydi. Bu shirk yana millatdan chiqaradigan bo'ladi, musulmonlar ijmo qilgan bunga deydi. Musulmonlar bunga ijmo qilgan mana. إلى آخر كلامي وقد ربط بين الآيات الواردة في ذلك من شو تورتا كيغان آيات لها ده شنقيتي يان بربرغة بالاب كيلتر يعني كي توبة ديگي آل عمران ديگي أنعم ديگي شو تايات توت ديگو شنقيتي يان من شو لها بربرغة بالاب كيلتر يان ويانا شيخ الإسلام ابن تيمية شو مسألة دايتا دلر منا قرين بنوها يتبوهم نرسا متى ترك العالم ما علمه من كتاب الله وسنة رسوله واتبع حكم الحاكم المخالف لحكم الله ورسوله كان مرتدا كافرا يستحق العقوبة في الدنيا والآخرة امتيميت يادمن قاچون عالم kişi özü Allah'ın kitabından Resul'ün sünnetinden bilip turgan narsasını terk qilsa bilib turibdi ana oyat yaxshigina bilan shu oyatdan dalil chiqamiz ha deydi ana shu hadisdan dalil chiqamiz ha deydi shuni olim kishi tark qilsa-da Allohning hukmi Rasulining hukmiga muxolif bo'lgan hokimning hukmiga ergashib ketsa deyapti. Hokim u mufti bo'ladimi, prezident bo'ladimi, kim bo'lsa ham murtad bo'ladi deyapti. O'sha olim. Olim murtad bo'lmaydi degan qoida qo'yib olganda go'yo hozirgi kunda odamlar. Ha, olim ham murtad bo'ladi deyapti. Agar bilib turib
muhalifligini egashib ketsa deyapti. Avom haqida gapirgan ham demayapti. Kim haqida gapiryapti? Al-alim deyapti. Al-alim Allohning hukmiga, Rasulining hukmiga muhalifligini bilib tur. Masalan, bizdekilar o'sha hali hijobni bu diniy ibodat emas. Hijob shunchaki arablar soch kir bo'lmasligi uchun o'ragan latta deyotganlar bilmaydimi? Oyat turibdi-ku mana. Qul lil mu'minin lil mu'minat degan oyatlar yoki ya ayyuhan nabiy qul li azwajika va banatika va nisa'il mu'minin degan qizingizga ham xotiningizga ham mu'minlarning ayoliga ham degan qancha oyatlar. O'shalarda endi Allohning hukmi emas, arablarning odati deyotganlar bilmaydimi? Albatta biladi o'shani. Oyatlarni o'qiyapti-ku o'zlar ular. Ana shuni endi kim shunday qilsa deyapti, murtad kofir bo'ladi deyapti. Bu dunyo oxiratda jazoga haqli deydi. Endi men majmun fatvo kitobidan keltirganman. Shuning uchun ham aytamiz bo'lmasa, hozirgi kunda bo'layotgan ishlar ham shu noto'g'ri deb. Siz masalan bildingizmi, mana falon masala Hanafi mazhabida masalan, bir misol tariqasida aytayapman. Endi biznikilar ko'pchilik aytadi, nimaga faqat Hanafi gap shurasi. Ha, bizga ko'p Hanafi bo'lganligi uchun muammo shundaligi uchun faqat shu Hanafi deb gapirdilar. Hanafi mazhabida bir narsa ana kitob sunnatda harom deyilishiga qaramasdan halolligini topdik. Masalan, hali nikohul muhallil deb boshqa nima aytdik? Tamom olim bilib turibdimi shuni? Ha, bu ham bir mazhabda deb yergach ketaverishlik to'g'ri bo'lmaydi-ku. Bu ham bir mazhabda deyishligi. U avomu, bu ham bir mazhabda deb yergach ketaveradi. Olim bildimi shuni, kitob sunnatga muxolifligini? Tamom, ta'kidlash kerak. Agar shuni kitob sunnatga muxolif deb turib, o'zi aytib turib, lekin endi bu ham bir mazhabda deb avomga yetkazaversa, avomni aldash bo'ladi. Avomni aldash bo'ladi. Nimaga ichingda o'zing boshqa aqidani qo'yasan-da, avomga boshqasini yetkazasan? Qanaqa gap bu ham? Ana bu o'sha avomni aldash bo'lib qoladi. Rojih deb bilganini aytishlik kerak bu yerda ya'ni. Yoki u marjuhni aytsa ham marjuhligini bayon qilish kerak bular. Marjuhni aytsa nima? Mana Hanafi mazhabida bordi, lekin bu nima? Marjuh deyish kerak bular. Va fi mawdi'in akhar boshqa bir o'rinda yana Shayx al-Islom bayon qilganlar. Ana shu rohib olimlarga ergashib ketuvchilar hukmini ko'rkorona. Endi hozir kim haqida gapiryapti deymiya? Ergashuvchilar haqida. Ularni o'zi emas hali. Hali avomlar, olimlarga, rohiblarga ko'rkorona ergashib ketadiganlar haqida. Va qawluhu fi siyaqil ayash oyat mavzusida yana keladi. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illalloh yastakbirun. Ularga la ilaha illalloh desa kibr qilishardi degan. Ya'ni tavhiddan gapirsangiz kibr keladi-da ya'ni. Kibr qiladi. Ya'ni bo'ysunmaydi. Kibr degani shu olmaydi ya'ni. Rasululloh hadisda aytganlar al-kibr batarul haq deganlar. Va g'omtun nas. Kibr nima deganlar? Haqqa unamasdan odamlarni nazar pisan qilmaslik deganlar. Ana shu nima kibr degan. La ilaha illallohdan kelsangiz kibr qiladi. ولا ريب انها تتناول المشركين الشركين الاصغر والاكبر شوفقسيز mana bu oyat ikkita shirkdan o'z ichiga oladi deb aytmaydi kichkina shirkdan o'z ichiga oladi katta shirk turlarini ham o'z ichiga oladi deydi va yana shunday narsalarni o'z ichiga oladiki Allohning buyrug'idan kibr qilganlardi Allohga itoat qilsang kibr qilsa buki la ilaha illallohning haqiqatidan deydi tauhiddan boshqadan gapirsa shundan kibr qilsa mana fa innal ilaha huval mustahiq lil ibada chunki iloh degani shu ibodatga haqli degani Har qanday Allohdan boshqa sig'inilgan narsalar bu Allohdan boshqa unga ilohlik topshirilishlik tamomiligidan deyapdi. Ya'ni Allohdan boshqaga sig'inilganligidan. Fa kullu ma yu'bad bihi Alloh ya Alloh deyapdi kim? Har qanday Allohga sig'inilgan narsa ana shu bandalarda Allohga iloh deyishligini tamomiligidan bo'ladi. Har qanday ko'rinishi deyapdi. Kim ba'zi ibodatdan eshitib turib shuni itoat qilishlikdan kibr qilsa lam yuhaqqiq qawla la ilaha illalloh la ilaha illalloh so'zini haqiqiy qilmagan bo'ladi deydi. Mana shu. Shunda Ibn Taymiya aytadi. Mana bular olimlar rohiblarga ergashib ketaveradiganlar, ularni iloh darajasiga qo'yib olganlar, ularga Alloh harom qilganini halol qilishda itoat qilib ketdi yoki Alloh halol qilganini harom qilishda itoat qilib ketganlar ikki xil ko'rinishda bo'ladi deydi. Biz buni eslangda bo'lsa, Navoqiz Islomda o'qigandik. Bu haligi oyatda, ya'ni shu oyati tafsirida ittahadu ahbarahum rubbanahum arbaba min dunillahi oyati tafsirida Shayx Sulaymon Alvon shuni naql qilgan deb rahmatulloh so'zlarini ya'ni qisqa qilib aytganda mavzuni og'zaki tushuntirsak yaxshiroq bo'ladi avval olimlarga haromni halol qilib fatvo berganda yoki halolni harom qilib fatvo berganda ergashib ketadigan avomlar ikkiga bo'linadi deyapti olimning hukmiga kirganimiz yo'q hali biz o'sha haromni halol qiladigan, halolni harom qiladigan olimlar ham o'zi hukm boshqa bo'ladi, keladi hali. Buni biz masalan Raful Malamda o'tdik-ku. Qaysilar murtad bo'lishi mumkin, qaysilar murtad bo'lmaydi, uzr bor. Buni kirganimiz yo'q. Hozir kim haqida gapiradi deymi-ya? O'sha olimlarda haromni halol qilib fatvo berganda yoki halolni harom qilib fatvo berganda ergashib ketadiganlar. Ergashib ketadigan muqallidlar.
avomlar o'shalar haqida shular ikkiga bo'linadi. Birinchisi ular bilib turadi Alloh dinini o'zgartirganini. Biladi, ha shu o'zgartirgan shariatni. Ergash ketaveradi o'zgartirganligi. Hali bizda avomlarda gap bormasa, oyatlardan aytasiz, hadislardan aytasiz, oxir bunchaga tiqilgandan keyin nima deyish bilmasdan ha o'z javob beradi deydi-yu. Ana shu gap. Ya'ni bildi mana, to'g'ri, noto'g'ri ekan. Noto'g'rimi ekan desangiz, haligi aqli bor odamday oyat ko'radi, hadis ko'radi, nima deydi? Ha, to'g'ri, noto'g'ri ekan deydi. Lekin gapi nima bo'ladi? Ya biz ergashaveramiz, o'z javob beradi deydi. Ana shuni aytayapti. Bilib turadi u olimlari, annahum deganda kim? Jumlalar to'g'ri tushib olish kerak. An ya'lamu degani muqallidlar foili. An ya'lamun foili kim? Muqallidlar bilib turadi annahum kimni? Olimlarini. Olimlarini Allohning dinini o'zgartirganligini bilib turadi-da, shu o'zgartirganligiga ularga ergashib ketaveradi yana. Pato beryapti-ku, o'z javob beradi. Yattabi'uhum ala tabdil deyapti. Nimaga ergashib ketaveradi? O'zgartirganiga ham ergashib ketaveradi. Va shunda endi Alloh harom qilgan bo'lsa, halol degan bo'lsa, ular iqtiqod qilib ketaveradi deyapti. Ha, olimlar aytdi-ku. Lekin Alloh halol degan bo'lsa, olimlar harom qilgan bo'lsa ham ittiba'an li ro'asaihim boshliqlariga ergashib shunday qilib ketaveradi deyapti. Ma'ilmihim bilib turishadi ular rasululloh diniga xilof qilayotganini. Biladi, ana xilof qilyapti. Ana bu kufr deyapti. Avom bo'lsa yana endi. Hozir biz kim haqida gapiryapmiz? U hali halol harom qilib berayotgan olimlar haqida emas, avom haqida. Bilib turibdi shu Allohning shariati, ko'rib turibdi, shunga ham ergashib ketyapti. O'z javob beradi deydi. Yo'q, ana shu kufr bo'ladi deyapti. Ana shuda aynan haligi oyatlarda rob qilib oldi Allohni qo'yib olimlarni dedi-yu. Xuddi shu nazarda tutilgan mana. Ular biladi Alloh va rasuli maqajalahullohu rasuluhu shirkan. Alloh rasuli ana shuni shirk degan. Agarchi ularga namoz o'qimasa ham, agarchi ularga sajda qilmasa ham. Ya'ni haligi men namoz o'qiganim yo'q, olimga borib sajda qilganim yo'q, olimni oyog'i tagiga borib demasa ham deyapti mana. Fa kana ma ittiba'i ghayrihi fi khilafi ad-din ma ilmihi annahu khilafu ad-din. واعتقد ما قاله ذلك دون ما قاله الله ورسوله مشركا مثل هؤلاء ana endi bu odam boshqaga ergashishi bilan deyapti dinni xilofida bilib turib ilmni shart qilyapti-da mana avomga ibn taymiya bilishligini bilib turib dinni xilof ekanligini shuni endi o'shalar aytganini e'tiqod qilib ketsa Alloh rasuli aytgani emas duna ma qaloh rasul o'shani aytgan e'tiqod qilib ketsa o'zlar o'shlarga o'xshagan mushrik bo'ladi deyapti o'zgartirganlar aniqda ularni hukm mushrik ular ham ergashganlar ham nima o'shlarga o'xshagan mushrik bo'ladi deyapti. Shuning uchun ham biz doim aytamiz-ku, haligi oyatlarda hujjat qilayotganlar, ya'ni inna fir'auna va hamana va junudahum degan oyatlar bor-ku, fir'aun ham, xomon ham, ularning lashkarlarini ham hammasini Alloh hukmini bitta qilgan-ku. Hozirgi kunda aytayapmiz-ku, hozirgi kunda kelib shuning uchun ham masalan kimlardir shuni olyapti-da, Tolibonga ham tushib o'ryapti. Tolibonning kattasi murtad ekan, tamom, Tolibon 100% nima deyapti? Murtad deyapti. Nima kelsa mana oyat deyapti. Yoki mana o'sha Jabhani masalan kattasi murtad ekan deyapti-da. Tamom, 100% nima? Murtad ekan deyapti. Biz undan qat'iy nazar gapiryapmiz hozir. Kattasi o'zi murtad yoki yo'qligidan qat'iy nazar. Xo'p, murtad bo'lgan taqdirda ham deb gapiryapmiz, ya'ni. Bu masalani tushirishlikda mana qarang, Ibn Taymiyya rahimahulloh nima qilyapti? Ya'ni bilib turib deyapti Allohning shariatini o'zgartirayotganligini, kattalarini. Ha, bu yerda kim sizga ayta oladi, kafolat berib ichkarida yurgan oddiy mujohidlar hammasi tepadagilarni shariatni o'zgartirayotganligini bilishini. O'zgartirayotgan bo'lsa ham yana o'zgartirayotganligini hamma bildi deb kim kafolat beradi? Hatto holat shu darajaga boryaptiki hozir ayollar o'tirib olib, bu tomon bu tomonga takfir beryapti. Ayol uyda bolasini emizib yotibdi, nima biladi tepada bo'layotgan siyosatni? Holat qayerdan biladi u? Mana ana shu avom xalqqa, avom oddiy odamlarga uzr beryapti-ku mana. Ibn Taymiya bilmaganligida. U fir'avn bo'lsa ekan tepada turgan odam hech kimga uzr qolmaydi unda. Aniq u o'zi haqiqiy islom degan g'oyasi ham yo'q, islom degan aqidasi ham yo'q, Allohning shariatini oliy qilaman degan kalomi ham yo'q. U fir'avn bo'lsa yoki bizni hozirgi zamondagi mana prezidentlar. Ana ularda tagida o'tirganlarga uzr bermaysiz, chunki u o'zi ko'rinib turibdi-da, turgan turmushi u ochiq u. Kufr bavah bo'lib turibdi, ya'ni. Xo'p, lekin agar endi bilmasa-chi avomlar, tipidagilar shariatni o'zgartirayotganligini. Mana endi shuni aytadi hozir mana. Assani deyapti. Nima degani Assani? Ikkinchi qism muqallidlarni. Tipidagi boshliqlarga ma'siyatda ergashib ketgan muqallidlarning ikkinchi qismi. Ular e'tiqod qiladiki, iymon keltirgan haromni halol nima? Halolni harom deb yoki haromni halol deb e'tiqodi sobit ularda. Ya'ni biz shunda ham mana shu masalada ham tanbih bergandik, eslaringizda bo'lsa, navoqiz islomda. Ana shu jumla hozir noto'g'ri tushib qolgan. Tahrimil halali va tahlilil haromi degan joyi. Ya'ni ular e'tiqodida tahrimil haromi va tahlilil halali bo'lish kerak. Ana shuning uchun pastda ham shunga tanbih beryapti mana. Bularda ya'ni e'tiqodi deyapti, iymoni
ahborlar haromni halol qilganligi yoki haromni halol qilganligida haq ko'rinishda sobit bo'ladi deb. Ya'ni Alloh harom qilganini harom, halol qilganini halol deb biladi demoqchi qisqasi. Shu yerda nima desak to'g'riroq bo'ladi jumla? Avom xalqning e'tiqodi, iymoni bo'ladiki, haromni harom deb, halolni nima deb? Halol deb. Shu namoz qilsamning xuddi shu joyda o'sha narsa aytgandik biz. Shu e'tiqodi sobit bo'ladi. Ya'ni asl aytadi, Alloh rasuli nima desa shu deydi. Harom degan bo'lsa harom, halol degan bo'lsa halol deydi. Lekin ular shunga qaramasdan Allohning ma'siyatida o'sha boshlariga itoat qilib qo'ygan. Bilmasdan, ular shu bilmaganda shu itoat qilib qo'yadi masalan. Masalan, musulmon odam ma'siyat qilganini ma'siyat qilib qo'yadi-yu, e'tiqod qiladi albatta uni ma'siyat deb turib. Masalan, bitta odam o'g'irlik qilyapti. O'g'irlik qilgan bilan inson murtad bo'lib qolami? Yo'q. Qachon murtad bo'ladi? O'sha o'g'irlikni nima? Halol desa. Lekin o'g'irlik harom deb turib o'g'irlik qilgan bo'lsa nima bo'ladi u? Osiy, posiq bo'ladi. Xuddi shuna qilyapti-da. Bu musulmon ham o'zi qilayotgan ma'siyatini qiladi, e'tiqodida u ma'siyat deb turadi. Ana o'shunda ularning hukmi o'shalarga o'xshaganlarning hukmi bo'ladi, deyapti. Ahli zunub hukmi bo'ladi. Ularning hukmi o'shalarga o'xshaganlar hukmi degani, o'sha muqallidlarning hukmi oddiy ma'siyat qilgan mu'minlarning hukmi bo'ladi, deyapti. Masalan, hali o'g'irlik qilgan, harom deb turib, zino qilgan hattoki, haromligini biladi, lekin zino qilgan. Bu nima bo'ladi? Ahli zunubdan bo'ladi, deyapti. Ahli zunub nima degani? Shunchaki gunohkor bo'ladi. Ya'ni havo nafsiga ergashib ketganligi uchun. Mana bu narsa sahihda sabit bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda aytganlar, innama ta'at fil ma'ruf. Chunki itoat ma'rufda bo'lish kerak deganlar. Ma'rufda. Ya'ni yaxshilikka buyurgandagina itoat qilish kerak. Mana shu jumla o'zini ham qani yakunani qanday yakunlansa ma'ruf bo'lishi kerak. Ha, shuni desak ham to'g'ri tushib ketaveradi. Shuni aytyapti pastda. Ya'ni o'sha shunga ham ishora qilyapti. Ya'ni qisqasi ular haromni halol deb yoki halolni harom deb e'tiqod qilmaydi demoqchi-da. Ya'ni olimlar gapiga ergashib ketavermaydi ular. Alloh rasuli nima desa shu deydi. Lekin ma'siyatda baribir shu ularga ergashib qo'yadi. Bilmayman yoki havo nafsiga ergashibmi? Ana shularda deyapti, o'zaga o'xshaganlarning hukm bo'ladi degani, ya'ni haligi havo nafsiga ma'siyat yo'q qancha qilib qo'yadiganlarning hukm bo'ladi demoqchi. Kimdir havo nafsiga masalan o'g'irlik qilyapti, o'g'irlik qilib qo'yadi. Kimdir havo nafsiga zino qilyapti, zino qilib qo'yadi. Ularning hukmi nima bo'ladi? Murtad emas, nima? O'zining hukmi bo'ladi. Fosiq yoki zolim bo'ladi. Demak, ikkiga bo'ldi mana atbolarning hukmi deb aytaman. Muqallidlarning hukmi. Endi xo'p, baqiyat baqiya fi kalam shayx al-islam baqiyatu muhimma deyapti. Shayx al-islam taymiyani kalomida muhim nuqta qoldi. Muhim nuqta. Bu unga biz ozginadan so'ng ishora qilamiz, lekin bu yerda biz ikkita mulohazaga li abrozi mulohazayn deyapti. Eng yorqin ikkita mulohazaga to'xtalib o'tmoqchimiz. Birinchi mulohaza shuki, shayx al-islam lam ya'rid hina zakara al-wajhayn lil ahbari va ruhbani anfusahum. Ibn Taymiya hozir shu ikkita muqallidlarni turini zikr qildi-yu, shunda haligi o'zgartirgan tepadagi rohib olimlarni o'zlarini hukmiga kirishmadi hali, deyapti. Tepa turganlar bor haligi. Podshohlarmi u yoki olimlarmi, rohiblarmi, ularni o'zining hukmiga kirishmadi ularda hali, deyapti. Yani. Ularki haligi o'zlaricha halollab haromlab berganlar. Men endi anfusihim, o'zlaricha halollab haromlab berdi-yu, ular haqida gapirmadi hali Ibn Taymiya. Kalom faqat nimada bo'ldi? Atbolar haqida faqat, deyapti. Yani. Atbolar kim? O'shalarga hali ergashib ketadiganlar haqida gap bo'ldi, deyapti. Ammo u olimlarni, rohiblarni o'zi ularni shakllaydiganlar bo'lsa, ular agar o'zgartirgan bo'lsa dinni va haromni halol qilgan bo'lsa, ular Alloh harom qilgan narsani yoki Alloh halol qilgan narsani harom qilgan bo'lsa, o'z nafslaridan shubha yo'q ularni kofirligida, deyapti. Balki ularni kufri shiddatliroq birinchi turdagi atbolarni kufridan. Hali muqallidlar kufri bor-ku, ya'ni shuning uchun ularni kufridan ham qattiq kufr bo'ladi ularniki, deyapti. Lakin yulahazu annahu la yadkhulu fi zalika al-mujtahid. Bir narsani mulohaza qilib qo'yish kerakki, mujtahidlar unga kirmaydi, deyapti. Biz Raful Malamda o'qidik-ku. Masalan, Ibn Taymiya, Ibn Abu Hanifa masalan, fatvo berib qo'ydi. Muhallil nikohni ijozat dedi masalan. Ijozat degani maqsad nima? Ya'ni o'tadi deb qo'ydi. Hadisdagi haromni halollab qo'ydimi? Mana shuni aytayapti. Mujtahidni ijtihodi ado qilgan narsasini aytgan bo'lsa, unda Rasulullohga ergashib qasd qilgan bo'lsa mujtahid, deyapti mana. Haqqi yetishni qasd qilgan bo'lsa Rasululloh keltirgan. U mujtahid unga kirmaydi, deyapti. Ila an yara anna hada halalun aw haromun xilofa ma alayhi jumhurul ulama. To shu o'ylaginchaki shuni halol yoki harom deb o'ylaguncha jumhur ulamolarning xilofiga ko'ra. Ya'ni jumhur ulamolar yoki ba'zisiga xilof qilib shuni halol yoki harom deb o'ylagan bo'lsa, deyapti-da, ya'ni. Li'anna al-haqqo xofi alayhi, chunki haq unga bu masalada maxfi qilgan bo'lishi mumkin bo'ladi, deyapti. Yani. Biz endi mana nimada o'tdik-ku Raful Malamda. Batafsil mana shuni. Shuning uchun ham o'ylaymizki, deyapti mana. Shayx al-Islom mana bu yerda lihada nara shayx al-Islom istidrok. Istidrok deganligi shayx al-Islom gapini to'g'riladi shu yerda. Ibn Taymiya.
gapini to'g'rilab aytadi. Summa zalikal muharrim lil halal deb mana qarang. Haligi muftiy olim bormi mujtahid? Haromni halol qilgan yoki halolni harom qilgan mujtahid deb. Agar mujtahid bo'lsa, qasdi Rasulullohga ergashib bo'lgan bo'lsa, mana bilamiz masalan Abu Hanifa rahimallohni qancha xato qilgan bo'lsa ham maqsadi nima bo'lgan baribir? Rasulullohga ergashish. Biz buni nimadan bilamiz? Kishining siyratidan. Shu qasdi Rasulullohga ergashish bo'lgan bo'lsa deb. Lekin unga haq shu bir ishda maxfiy qolgan bo'lsa, qodir bo'lganicha Allohdan qo'rqgan bo'lsa deyapti o'sha masalada. Allohdan qo'rqib gapirgan bo'lsa, fa la yu'akhizuhulloh. Buni Alloh javobgar qilmaydi xatosiga deb. Bu mujtahid xatosiga Alloh javobgar qilmaydi, balki uni ijtihodiga kerak bo'lsa savob beradi deyapti mana. O'shanga Robbisiga itoat qilgan. Masalan, shuncha aytamiz, Ibn Usaymin fatvo bergan parlamentga kirishga. Fatvo bergan. Balki vojib degan. Parlamentga kirishlikdi. Ibn Usaymin rahimahulloh nima degan? Vojib degan. Chunki hozir sen kirmasang boshqa birta zolim kiradi, boshqa birta tog'ut kiradi degan. Ana shunda haqiqiy bu masala xato bu. Masalan, o'sha Ibn Taymiyaning o'zini zamonida bunga qancha ulamolar raddiya bildirgan. Ibn Taymiya debman. Ibn Usaymin, Ibn Usaymining zamoni o'zida. Masalan, Shayx Muqbil. O'sha katta shayxlardan kishi. Shayx Muqbilni o'zi Ibn Usaymin rahimallohga shunda katta masalalarda qattiq raddiya bildirgan va bu masalani ochiq zalolatligini aytgan. Ibn Usayminni o'ziga ham bu narsani yetkazilganligini aytgan. Ibn Usayminni o'sha o'zida ham o'ziga bu narsani ogohlantirishgan. Shuning uchun, xo'p, mana Ibn Usaymin shunaqa qilib fatvo beribdi, deyapti. Lekin biz endi shuning uchun bu odamni shu fatvosiga binoan unga hukm qo'yamizmi, uni siyratiga binoanmi? Siyratiga binoan, deyapti, ya'ni. Bu odamni siyratiga qaraymiz. U odam o'zi siyratda qanaqa odam? Shariatga ergashishni maqsad qilganmi? Haqiqatda shunday. Ana shu uchun deyapti, ana ijtihod qilgan bo'lsa-da, noto'g'ri fatvo bergan bo'lsa, ijtihodiga kerak bo'lsa, xatosiga uzr ham oladi, deyapti. Ijtihod qilgan bo'lsa shart shu, ya'ni. Summa Yaqub ala zalik shuning so'zidan keyin keltiradim, taymiyan. Ana shuni xatosiga ergashib ketadiganlar hukmini endi. Ibn Usaymin fatvo beribdi-kanda, masalan, parlamentga kirib ketyapti hozir. Mana yerda 100 ta olim unga zid fatvo bersa ham. Ana shunga endi xatosiga ergashib ketadiganlar deyapti. Uzun kalomdan, uchta kalomdan keyin aytadiki, Walakin man alima anna hadha akhta. Kim bilsa-ki shu olim xato qilganligini, rasul keltirgan narsadan xato qilganligini bilsa-da, so'ngra o'sha olimni xatosiga ergashib ketaversa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning so'zidan burilib ketsa, mana bunga o'sha shirk nasibasi bor. Alloh mazammat qilgan shirk. Haligi olimlarni Allohni qo'yib rob qo'yaldi dedi-yu. Ana shunga Alloh mazammat qilgan shirkning nasibasidan bor, deyapti. Aynan shu masalani aytdi. Hozirgi kunda ana shu gumrohlar shuni tushunmaydi. Sen buni kufr desang, demak Ibn Usaymin ham kofir deb sanaganda turib oladi. Ana shuni sizga bo'yningizga qo'yadi. Buni kufr desang nima deydi? Unda fatvo bergan Ibn Usaymin ham kofir deb sanaganda deydi. O'qimaganda mana shu narsalarni masalan. Buni hozir kim gapiryapti? Buni Ibn Taymiya gapiryapti. Aytyaptiki, olim mayli, olim ketdi, deyapti. Ana shu xatosida ergashsa, deyapti mana kitob sunnatdan olib kelasiz dalillarda. Ergashsa, unga ham ana shu Alloh mazammat qilgan shirkdan nasiba bor, deyapti. Xususan ana shunda u havosiga ergashsa va yana shunga yordam bersa tili va qo'li bilan. Ya'ni da'vat qilyapti shunga endi. Xato fatvoga nima qilyapti odamlarni? Chaqiryapti. Xato fatvoga odamlarni chaqirib shunga tili bilan qo'li bilan da'vat qilyapti. Bilib turibdi shu Rasulullohga xilofligini. Masalan o'z tilidan aytyaptiki, to'g'ri, hamma ittifoq demokratiya kufrligiga deb. O'z tilida aytyapti, to'g'rimi? O'z tilida aytyapti. Ha, unda yana ergashyapti mana qarang, olim fatvosiga. O'z tilida to'g'ri, hamma ittifoq deyapti-da, bilib turib muxolifligini Rasulullohga. Olim fatvosi bor-ku deb turib ergashyapti. Ana shu shirk deyapti mana. Ana shu shirk bo'ladi, uni sohibi jazoga haqli bo'ladi, deyapti mana. Shuning uchun ham ulamolar ittifoq qilgan. Kishi agar haqni bilsa, uning xilofida birovga taqlid qilishi joiz emas. Ulamolar bu masalaga ittifoq qilgan deydi. Haqni bildizmi falon masalada so'z falon narsa deb, tamom. Uning xilofida birovga taqlid qilish joiz emas, deydi. Ibn Taymiyani Majmul Fatava iymon kitoblaridan keltirdi bu yerda. Va hadihil mas'ala yatkuruhu ulama fi babit taqlid. Bu masala ulamolar taqlid bobida zikr qilishadi o'zi mana. Dalilga xilof qilib turib taqlid qilsa bo'lami yo'qmi mana? Ma'ilmil muqallid, muqallid bilib turib bu xilofligini. Shunda ham taqlid qilib ketaversa nima bo'ladi mana? Ibn Qoyyim I'lamul Muwaqqin kitobida keltirgan shuni. Xatib Bag'dodiy Faqih va Mutafaqqih kitobida keltirgan va boshqa ulamolar keltirishgan uni. Hammasi shunda mana oyat keltiradi. Tavba surasidagi oyatni. Agar muqallid bilib turib ergashib ketaversa xatoda nima? O'sha olimini yoki rohibini Allohni qo'yib rob qilyapti degan oyat keltirishadi hammasi, deyapti. Va yana shunda Adim ibn Hatimning hadisini keltirishadi hammasi. Adim ibn Hatimning hadisi o'sha hadis Rasululloh taolaga bordi-yu. Ana shunga Shayx al-Islom ishora qildiki, lahu nasibun minash shirk dedi-yu. Ana shu oyatdagi shirk nasibasi bo'lgan. Yuqorida olimlarini Allohni qo'yib rob qilyapti degan. Xulosa shuki,
Demek alimler, rahipler, el muharrifin li kitabillah, Allah'ın kitabını uzgertirgen bulsa de yaptı. Alimler, rahipler. Ular Allah halal kıyanını haram kıyan bulsa, peki Allah haram kıyanını halal kıyan bulsa, haktan bürülgen bulsa, ondan yüzü girgen bulsa, şunu bilip duruşgen bulsa, ana ularga Şeyhül İslam hani gâfere oturmadı de yaptı ularda. Hani uzgertirgen alimlerdi. Gâfere oturmadı. Ne geldiyse çünkü ularda hükmü de şüphe yok küfürdeki de. Uzgertirgen tepedekilerdi yani. Vel mülahazatü saniye ikinci mülahaza da yaptı. Şeyhül İslam ikinci türdeki atbolarda zikir kıldı diyor rahiplerge, alimlerge geçki tuçilerdi. Yani ikinci türdekilerdi gene hani ki ular Allah haram diyen haram diyemiz, halal diyen halal diyemiz deydi de lakin şunge kanamazdan bilmezse ilgeç kitadı diyor. Ya ki havai nafsiki mayallığı için ilgeç kitadı. Yani şu rahiplar, alimlerge ilgeç kitadı atbolar ikinci kısmı da etti ki ular itikad imanı doğru buladı deyipti. Haramını halal deyip ya ki halal deyip itikadı buladı deyipti. Yani sabit buladı akidesi ulardı. Hak görünüşte buladı deyipti. Allah nazil kıyanı geri geçemiz deydi. Bunun manası şu ki ular ahbarlarge, rahiplarge geri geçmemiz deydi. Haramını halal kısa ya ki halal de haram kısa. Lekin Allah haram, halal kıyanını halal emiz deydi. Allah haram kıyanını haram emiz deydi. Sonra şu atbolarım şu hak itikadı bilen birge beraber itikadı da amelde hılaf koyadı. Yani mesela uğurluydu, haram deydi, zinanı haram deydi de müminler. Lekin amelde bazıları çünkü haram hılaf koyadı yok. Kudu şuna koyadı deyip. Feyuti'un el ahbar, alimlerine itaat koyadı, rahiplerine itaat koyadı, Allah masiyet. Mesela hazır günde kudu şuna böyle yaptı yok. Ha patva barakanı odur, bir geçkiti yaptı yok. Bazıları mesela. Patva barakanı odur, böyle yaptı da şu. Hak bu sekerekte bir geçkiti yaptı. Şunlar da etti. Bana bunlar kafir bu meydir yaptı. لأنهم مثل من يفعل المعاصي çünkü bular oddiy ma'siyat qilgan odam deydi bular. Yaxshi odam bo'lmaydi lekin bular. Nima bo'ladi deyapti? Ma'siyat qilgan odam deydi bular. Zino qilgan, masalan, xamr ichgan yoki ribo yegan. Masalan, sahobalar ichida zino qilganlari bordi. Sahobalar ichida xamr ichganlari bordi. Sahobalar ichida ribo qilib qo'yganlari bordi. Lekin e'tiqodi aniq hammani, ribo harom, zino harom, o'g'irlik harom. Lekin shu narsada shubhalar bilan qilib qo'yishgan deyapti. Bu ma'siyat bo'ladi bu. Harom bir ma'siyat bo'ladi. Bu murtakibul kabira deyiladi. Bunun hükmü maruf ahl-i sünnet vel cemaat. Yani ne murtakib-i kebira bilen kafir değil miydi? Ahl-i sünnet vel cemaat. Şunun için de bana şöyle de bizde acilerliş noktamız buladı. Mukallitlerde acilet diyor ki ki kimdir ki elette şöyle hiç kaysını acilet bu takfirilik bu kitabı. Kimdir ki elette hemen gözür bir olaydı. Bu murcilik bu kitabı. Bana şöyle de ahl-i sünnet vel cemaat akidesi acilerlerdi. Bana şöyle de bana bunu daliller bilen uttuk. Fakavlu Şeyhül İslam, bana Şeyhül İslam eti yaptı ki Allah'ın masiyeti taat kitabı yaptı. Şunu tafsir kıbirdi bana Müslüman bir masiyet kıyandı. Günah qanday bo'ladi? Shu ma'siyatligini e'tiqod qilib tursa, gunoh shunchaki. Xuddi shunday, haligi olimlar patvosiga ham bilmasdan Alloh halol degani halol bo'lsa halol, harom degani bo'lsa harom deb, lekin ma'siyatni unga itoat qilib qo'ygan bo'lsa, ana shuni hukmi nima? Bu oddiy ma'siyat bo'ladi, deyapti. Idan hiya ta'atun fil ma'siyati faqat. Bu ma'siyatda itoat qilib qo'ygan bo'ladi. Hop, ma'siyatda itoat qilib qo'yish shunchaki gunoh deydik. Va bu laysa ta'atan va ittiba'an liman harrama al-halala aw halala al-harom. Bu haligi haromni halol yoki halolni harom qilganda ergashib ketyapti deya olmaysizmi deyapman. Bu ikkita ish o'rtasida katta farq bor deyapman. Birinchi tur olimlar rohiblarga o'zgartirgan dinda ergashib ketyapti. Haligi avomlar va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam keltirgan nimalarni qabul qilish o'zgartirib olimlar keltirganini qabul qilishyapti. Ularni hukmi ularni hukmi dedik, ya'ni murtad dedik. Bilib turib ergashib ketayotganmiz. Ikkinchi tur esa ular ergashmayapti bunda. O'zgartirgan, almashtirganini qabul qilmayapti bidatlarni. Lekin itoat qilib qo'yapti shu o'rinda. Muxolifatga tushib qo'yapti, masjidga tushib qo'yapti. Xuddi shunda bu murtakibul kabirani qilib osiy bo'lgan bo'ladi, shirk bo'lmaydi deyapti mana. Shu madona shirk.